Agar yangam uyda bir kun bo'lmay qolsa, Tojmurod aka, agar yangam uyda bir kun bo'lmay qolsa, o'zingizni qo'yarga topolmaysiz joy. Qozoningizda yonib ketar moy. Aka, sizning holingizga voy, agar uyda yangam bo'lmasa. Mana u kiyimingizga in qo'yadi bit, ko'rpachaga chiqib yotar it, kadilarda achib yotar sut, agar uyda yangam bo'lmasa. Tutab qolar yoqsangiz o'chog'ingiz, to'lmaydida bag'ringiz, quchog'ingiz. Aka, garantiya bir haftada chiqib ketar pachog'ingiz, agar uyda yangam bo'lmasa. Dasturxonda nonlaringiz qotadi, par yostiqlar toshday bo'lib botadi, uxlamasdan tonglar otadi, agar uyda yangam bo'lmasa. Ayol zotin asrang, ey banda, dushmanlaringiz qilmasin xanda, quvvat mador ketadi tanda, agar uyda yangam bo'lmasa. Yanga bugun ayollarni maqtadi demak, erkaklar ham xonadonning yonib turgan chirog'i. Hech bir xonadonda yonib turgan chiroq o'chmasin. Shoir bekorga aytmagan: erkaksiz o'choqda alov qaydadir, xilvatda chayxona palov qaydadir, ro'shnolik kam bo'lar erkaksiz uyda, ro'zg'or ham tang bo'lar erkaksiz uyda, alla yo'q, qo'shiq yo'q erkaksiz uyda, mehr yo'q, g'azab yo'q, muruvvatu asab yo'q erkaksiz uyda. Agar erlar uchuvchi bo'lsa, rohat qaydadir, beshik tebratkich onalarga toqat qaydadir. Alpomish avloti yashasin erkak, Ulug'bek avloti yashasin erkak, restoran, choyxona yashasin erkak. Ayollar baxtiga ming bor qurbon bo'lsak-da, erkaklarga qarsakni qara, qarsakni, yashasin erkak. Yerga urug' tashlasak, unib chiqar chigiti. Bugun davrani sindiradi mana Jarqo'rg'onning yoshgina bo'lgan jigiti. Kuylaydi ya, kuylaydi. Yana shu odam bor, soat 10gacha to'xtatib bo'lmaydi, uskuri yo'q. Ketdi. To'yimiz davom etadi. To'y to'yga o'xshasin, echki qo'yga o'xshasin. Husanjonim chin yurakdan kuylasa, shu momam ham bir sakrab sakrab o'ynasin. Momamning ham qarang, to'rtta tishi yo'q, bobo bilan 10 ming ishi yo'q. Marhamat. Harun ukasi, marhamat. Hey. Agar yangam uyda bir kun bo'lmay qolsa, Tojmurod aka, agar yangam uyda bir kun bo'lmay qolsa, o'zingizni qo'yarga topolmaysiz joy. Qozoningizda yonib ketar moy. Aka, sizning holingizga voy, agar uyda yangam bo'lmasa. Mana u kiyimingizga in qo'yadi bit, ko'rpachaga chiqib yotar it, kadilarda achib yotar sut, agar uyda yangam bo'lmasa. Tutab qolar yoqsangiz o'chog'ingiz, to'lmaydida bag'ringiz, quchog'ingiz. Aka, garantiya bir haftada chiqib ketar pachog'ingiz, agar uyda yangam bo'lmasa. Dasturxonda nonlaringiz qotadi, par yostiqlar toshday bo'lib botadi, uxlamasdan tonglar otadi, agar uyda yangam bo'lmasa. Ayol zotin asrang, ey banda, dushmanlaringiz qilmasin xanda, quvvat mador ketar.